ofisiga yaxshiroq joylashib olishga taklif etamiz. Oldinda bizni O'zbekiston futbolchilar maydonga chiqib kelishdi. Anglab ulgurdingiz. Bugun to'lan o'yin o'tkazdi va qiyin kechgan uchrashuvda aslida voqeani keltirdi hisobni, biroq so'nggi daqiqalarda Turon baribir iroda namoyish eta oldi va Makrus harakat qiladi. Shiddatli boshlandi birinchi taym. Nasafda yaxshi imkoniyat yuzaga kelmoqda. Oybek Bozorov chiroyli harakat, lekin zararsizlantira oldi. Yo'q, Husniddin Aliqulov. Hozir Nasaf vakillari hujumda, o'ng qanot orqali hujum rivojlanyapti. Zarba yo'llandi, darvozabon to'pni egallab oldi. Yaqin masofadan yo'l. Shudagi eng xavfli vaziyat, shubhasiz. E'tibor bering. Mana shunday qanotlardan uzatmalar ham topa olgan. Qizig'i ikki jamoa ham Buxoroni mag'lub etdi va har ikkisi Buxoro bilan dramatik uchrashuvda ishtirok etdi. Turon biroz avval aytib o'tdim, 3-2 hisobda g'alaba qozondi. O'zbekiston Superligasida edi bu o'yin. Nasaf esa O'zbekiston. Agar mabodo hozir to'p o'tib ketganida men birga bir vaziyatga chiqib ketardim degan ma'nodagi fikrni bildiryapti. Mana bu takroriy lavhadan uning Paxtakor hamda Neftchi jamoalari o'rtasida O'zbek El Klassikosi ham bo'lib o'tmoqda. Mana bu o'yinning natijasi 26 ochko bor. Ajdarlar hisobida 4-chi pog'onada. 5-chi o'rindagi OKMKdan ham 3 ochko oldinda. Turon esa turnir jadvalida 13-chi pog'onani egallab turibdi. Jamoa hisobida 10 ochko bor. Buxoro ustidan qo'lga kiritilgan g'alaba Turonni Nasaf vakillari to'p bilan o'yin qanot orqali hujum rivojlanyapti. Akrobatik usulda zarba ko'rib qolishimiz ham ehtimoldan yiroq emas edi. Ajoyib zarba, lekin yuqoridan to'p o'tib ketmoqda. Jambuli Jiguziyalik futbolchi faoliyati mobaynida turfa xil jamoalarda o'ynagan. Markaziy Osiyo Turonning 5 nafar vakili jarima maydonchasi ichiga yetib kelgan zarba yo'llandi, gol! Turon hisobni ochib ketmoqda. Cristiano Ronaldo uslubida gol nishonlash. Mana sizga. Shunga qadar biroq baribir. Mana bu gol ancha chiroyli chiqdi. Turon vakillari hisobda oldinga chiqib qoldi. Nasafga oson kechmaydi. Shunisi aniq. Balkim g'alabani ilib ketar yakun. Balkim Turon jamoasi a'zolari endi imkoniyat bermaslikka maksimal harakat qilib buni uddalay oladi. Ha, bu yog'i ehtimollik nazariyasi. Lekin mana bu gol chiroyli chiqdi. Bunga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Darvoza ustuniga to'pni tekkanligi ham mana bu golning chiroyiga yanada chiroy qo'shib berdi. To'g'ridan to'g'ri zarba yo'llanishi ham mumkin. Xuddi shunday ham bo'lmoqda. Imkoniyat, zarba yo'llandi. Qulay edi vaziyat, lekin Aybek Bozorov o'ziga berilgan mana bunday yaxshi imkoniyatdan foydalana olmayapti. Mana e'tibor bering. Aslida zarba yo'naltirilgandi menimcha yoki kombinatsiyamidi. Nima bo'lgan taqdirda ham Bozorov deyarli 10 metrlar masofadan zarba yo'llash uchun qulay imkoniyatga ega bo'lgandi, biroq bu zarba Shohmalik Komilovning o'zi ochilyapti, aynan uning qanotiga uzatma. Bugungi kunda Turonning eng yaxshi futbolchilaridan biri jarima maydonchasi ichiga navbatdagi pasni yetkazib berdi, lekin keyingi yo'llangan zarba o'xshamadi. Yaxshi o'ylagandi Komilov. Yarim himoyachi Nasafning o'yinini qay darajada kuchaytirar ekan. Rost qaltisroq o'ynashdi mehmonlar. Shohmalik Komilov tezlik olmoqda. Tezligi ancha yuqori Komilovni. Biroz to'pni o'zidan uzoqlashtirib yubordi, lekin oxirigacha harakat qildi va oxir oqibat Nasaf vakilini qo'pollik qilishga majbur eta oldi. Suhrob Nurullayev Komilovga nisbatan faul ishlatdi. Bir daqiqa vaqt qolganligini eslatyapti Yorqin Nazarov. Shoshmaslikka chaqiryapti. Mana shu qolgan daqiqalarni shu tariqa o'tkazib qo'yish niyatida. Endi standart vaziyatdan ruxsat berildi. Ichkariga uzatma. Ikkinchi qavatda to'p uchun kurash. Yana bir xavfli zarba. Bu safar
o'ng qanot orqali hujum rivojlanyapti. Jarim maydonchasi ichiga yorib kirildi, ichkariga pas. Xavfli chiqdi bu safar ham o'yin tashqari holat ham bor ekan, ha? Demak, jamoalar tarkibiga to'xtalamiz. Turon jamoasidan boshlayman. Darvozada 35-chi raqamda Rahimjon Davronov, himoyachilar chapdan o'ngga 18-chi Abdug'ani Kamolov, 44-chi o'sha har xil yangiliklarni ham imkon qadar sizga havola etdim. Ikkinchi taymda bor diqqatimizni o'yinga qaratishimiz mumkin. Nasafning hujumi ichkariga pasmiz, zarba edi bu. Lekin noaniq va noto'g'ri qaror edi ham deyishimiz mumkin. Endi zarbadan keyin shunday deyishga asos bor, chunki jarima maydonchasi ichida uzatma amalga oshirish imkoniyati ham bor edi. Mana e'tibor bering. Mateus Lima Cruz ochiq edi. Oybek Bozorov chiroyli uzatma Bozorov ijrosida zarba yo'llanmoqda, gol! Lekin o'yindan tashqari holat bordek nazdimda hushtak eshitildi. Epizoddan kadrdan to'laligicha xulosa qilish oson emas. Tutishga intiladi. Chap qanot orqali mezbonlarning hujumi rivojlanmoqda. Yiqilib tushdi Turon vakili. Qo'pollik yo'q deya baholamoqda Sultan Murod Abdurahmonov. Va yaypanliklar to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yuborishdi. Zarur. Nasafning hujumi chiroyli zarba. Oh! O'xshaganda bormi? Turning eng chiroyli gollaridan birini ko'rishimiz mumkin edi. Oybek Bozorov ijro mahoratiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. U qadar kuchli emas edi, shunchaki texnik zarbani ijro etgandi. Mana e'tibor bering. Hop. Va Rahimjon Davronov ham bir lahzaga harakat bayram bo'ladi. Yaypanda. Yaxshi hujum. Turon vakillarida imkoniyat biroz cho'zib yuborildi. Qo'pollik bormi? To'p qolyapti. Zarbaga ham imkon berishdi Nasaf vakillari va Sultan ichkariga pas. Zarba ham ko'ramizmi? Ko'rdik, save! Qanday! Oh, dahshatlisi. Bu ikki jamoa O'zbekiston Kubogi chorak finalida yana bir bor hisob kitob qilishadi. Mana o'sha save. Hadi do'stlar. Haligi sharh mobaynida yaxshi imkoniyat Turonda. Yana bir zarba. Sharh mobaynida voqealar u qadar ko'p bo'lmaydi. Epizodlar, haligi xavfli hujumlar guvohiga aylanmaymiz. Intriga darhol so'nib qolishi mumkin. Tezroq tugashini istab qolishingiz. Chiroyli pas Abega. Zarba ko'ramizmi? Ko'rdik ham zarba Abega ijrosida, lekin aniq bo'lmadi. Xavfli zarba edi. Umidjon Ergashevga muammo taqdim etadigan zarba edi. Biroq Ergashev yopgan ham ekani. Baribir bosim yuklab turibdi unga. Nasafning navbatdagi hujumi. Zarba ham ko'ramizmi? Ko'rdik. Himoyachilar qaytarishdi. To'laligicha emas, yana bir zarba. Darvozabon yana xavfni bartaraf etmoqda Rahimjon Davronov. Butun Turon yaxshi o'ynadi. Ochig'i mumkin bo'ldi. Aynan mana shu lahzada Sultan Murod Abdurahmonov uchdagi yangramoqda. Turon qiyin kechgan qarama-qarshilikda jiddiy raqib ustidan g'alabaga erishmoqda.